musofirlarga salom. Ha ha musofirlarga salom. Ustakni sizga xullasga salom. Umrim o'tar olis yurtda, yo'lda musofirlikda, turli yengil og'irlikda, go'h qurir shopirlikda. Sog'inaman ota-onam, uyda ayolim bo'lam, aka-uka, amma xola bo'lsa o'zga olar. Oshda qatti turichli uzoq yurtda sherichli piyoda man yigitchili yotir hatto velik nelik. Dayda do'stlarim aytdi hozir soqqina bosish payti. Shunchaki ko'ngil o'tkizgan bilan uyga bitib qolmaydi. Ke mana ovqat ye mana. Seki-seki faqat kasal bo'lib qolmadiruk. Xo'p, usta bu kun boshqa kelamishmi bizga oylik beramishmi yo bu shunchaki mishmishmi aldaganlar kalam. Oylikni qishloq qayib qizaman, uydagilarga tush qizaman, qanday qilib juda oddiy salom payda o'tkizaman, salom payda o'tkizaman. Patent bilan registratsiyachi. Dokumentuz yo'q-ku. Musofirman chetimda, hayotim o'tar chetimda, oson emas, vay bo'ldi uyga qayib ketinda. Uyga qaytsam oilamni kim boqadi? Kim boqadi? Sen boqasanmi? Men ustaman chetimda, hayotim o'tar chetimda, oson emas, vay bo'ldi uyga qayib ketinda. Uyga qaytsam oilamni kim boqadi? Kim boqadi? Qo'tq